Men seni bo'yningni sug'urib olaman, ey. Vaqting o'tgan, nega tushunmayapsan? Men seni bo'laklarga bo'lib tashlayman, bitch. Amerika meni yaxshi ko'radi, ey, bitch. Hech kim seni yaxshi ko'rmaydi, Rostdanmi? hech kim. Bu yerdagi hamma meni ko'rgani kelishgan. Sen hech kimga qiziqmassan. Gapirishga Seni ber. faqat otang yaxshi ko'radi seni. Menga ham gapirishga ber, гандон. Men seni urib o'ldiraman. Sizlarga haqiqatni aytsam maylimi? Bu пидарас ni men nima uchun qo'rqoq deyman? Chunki bu qo'rqoq. Chunki sen hayvonsan. Hayvonsan sen, bitch, алкаш san, sen hayvonsan. Sen amerikalik bo'la olmaysan hech qachon, ha? Sen qo'rqoqsan chunki. Men seni sikaman. Bitch san, bitch. Ha, og'zingni yop, bitch. Yop. Siz muxlislar mening hayotimni o'zgartirib yubordilaring. Hozir yig'lab yuborasan. Oy, men seni hayotingni o'zgartiraman. Men seni hayotingni o'zgartiraman, алкаш. Men bu пидарас ni qachon o'ldirishni kutyapman. Intiqlik bilan kutyapman, ha. Men bu пидарас ni o'ldiraman baribir. Xo'sh, hozir nima? Hozir nima? Juda ham ko'p gapirding. Qani endi isbotla. O'ldir meni. Kel, o'ldira olasanmi? O'ldir meni. Onangni Ot meni, bitch.